Azizlar, biznes hamkorlarimiz uchun zo'r promotion e'lon qildik. Bugun 25 dekabrdan 15 yanvar 2026 yilgacha kim uchta biznes partnyor taklif qilsa, mana shu brilliant uzuk sohibi bo'ladi, azizlarim. Ikkita biznes hamkor taklif qilganlarga esa tillarang smart soat beriladi, azizlar. Hamma uddalaydi, hammani qo'lidan keladi, faqat xohish bo'lishi kerak, azizlar. Shu uchun g'oliblikni qo'lingizdan boy bermang. Bugundan boshlab uchta, ikkita biznes partnyorlarni hamkor qilib yozsangiz, albatta bizani promotionimizga ishtirok etishingiz mumkin. 17 yanvar 2026 yil siz bilan dala hovlida maza qilib, dam olib, konkurslarga ishtirok etib, sponsorlarimiz, ustozlarimiz tomonidan обучения larni o'tib, o'sha kuni g'oliblarni aniqlab taqdirlaymiz, azizlar. Hammaga imkoniyat bor, faqat xohish kerak. Shuning uchun bugundan harakat qiling.